Ha, men telefon Ha, biz qilaman. Yillarga g'isht kulyapmiz-ku. 11 tonna, 12 tonna kulyapmiz, 400 mingga tashlab kelyapti. Endi biz ham yurganimizda aytyapman. Yo, kelishtirib aytaver, uka. Siz ham kuymas, ko'p ham kuymas, uka. Sen kelishtirib aytaver, begona emasmiz. Shunday yuryapmiz. Sen men Xitoy emasman-ku. Xitoylarga Rossiyga boryapsanlar 20 mingdan ham. Endi 20 ming emas, 200 mingga borib kelyapmiz Xitoyga, yashirin. Ha, Xitoy, biz ham borib kelyapmiz Xitoyga. 200 mingga hozir yerga tashib kelyapman ikkinchi bo'limga. Ha, endi Xitoyda. Yo'q, Gulistonlarga shunday chiqyapmiz. Ya kelishtirib ayt, Mansurjon. Silinliklarga mana 400 mingga tashlab kelyapti, endi Xitoynikini aytganda. Biz o'zimizniki ham oktyabrga deyapsiz. Bu kelishtirib deganingizga 400 mingga deyapman. Sizni chaqirib ko'raymi? Sizni chaqirsam hozir tekinga olib tashlayapti. Kelishtirib ayt, Mansur. Nima qilasiz? Ertalab rizqingdan qaytdi. Sen Mansur, 100 biz mingga bilmas- заправка qilasan, bor. Bizim bilan 1 soatda tashlab заправка kelasan. Qilmaysan, bo'ladi, to'ldirib. Заправка ham 200 ming bo'ladi. Ay, to'ldirib qilib beraman, чётко. Shu borasan, men aytasan, qilib ketaverasan. Shuni yurganimizda aytyapman-da endi. Bitta заправка qilib beraman, 100 ming pul beraman, bo'ladimi? Borasan заправка ga, hozir ketishda to'ldirib заправка qilasan, qilib ketasan, men yana 100 ming pul beraman. Rozi bo'lasan? Hozir qaysiga kiraman заправка ga? Boy Tranzitga kirasan. Shkodaga mashinasi deysan, g'isht zavodniki deysan. Nechi kubli o'zi gazing? 36. Shunda kirasan, Shkodagi g'isht zavodniki deysan, o'zlari yozib qoladi men. Hozir qayerga haydaysiz? Hozir to'xtaman, birga boramiz. Qayda? Mana Shkodagi pochchamni onasi bor-ku, do'konchasi. O'sha yerda. Mana olib qo'y shoxshaqa orqaga. Hali to'ltirib ketmas. Ayt endi. Uydan chaqirib chiqamiz. Nomer. Yerda dahshat yo'lda mashina. Shu odamlar yana chalapila yurishlarni o'rganmoqchi. Shunga yo'llik yurishni bor. Bitta shu odam bilan ekan, xolos. Endi nima deyapsan? Aka, man bilan. Endi qatnash tikishlari bor, bichish michishlari bor, o'shalarni o'rganib olish kerak ekanda. U yurishni men ham bilaman. Kiyim tikishlarini o'rganib olish kerak. Tikishlarni. Sovxoz qolmoqchisan, o'ylab yuradigan. Ya, endi baribir kerak ekan bular. Usta chiqaverasizlarmi? Chiqaveringlar, boshida keldi. Qolganlari ham shu yerdami? O'lib ket, o'liblar ket, Murdashov.